Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, sizlar bilan Ballo. Bugungi videomizda sizlar bilan PUBG turli xil sinab ko'ramiz. Agar video yoqqan bo'lsa, obuna bo'ling. Biz unda qani ketdik PUBG baglarni sinab ko'rgani. Mana bizning birinchi bagimiz. Shu joyga kelib, bagi ekan. U nima qilar ekan qarang. U tepasiga chiqib ketar ekan. U mototsikl chiqishni bilardim, lekin bunaqasini bilmardim. Qani unda biz ham tekshirib ko'rishga qani ketdik. Mana adashmasam shu joyda. Qani ketdi unda. Qani endi u voy u uy yo'q, bo'lmadi. Qani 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 u yo'q. Qani unda pastga tushib boshqatdan qilamiz. Xo'sh. Ana o'zi shu joymidi? Shu joyda. Qani endi sal uzoqroqdan kelaylikchi. Sizlarga aziz yurtdoshlar yangiligim bor. Agar biz YouTube'da 50 ta bo'lsak, men konkursga start beraman. 50 ta bo'lsak, konkursga start beraman. Shuning uchun tezroq 50 ta bo'laylik. O, qani yo'q, jicha qoldi. Yana boshqa joydan kelaylik. Yo'q. Men boshqa joydan chiqyapman. Mana chiqish kerak ekan. Vah. Bunda bundan ham uzoqroqda qani kelib ko'raylikchi. Qani, dedi. Bo'ldi qani. Qani, qani, qani. Ye, men quyib olibman-u. Men mayli endi. Tushib ketdi. Tushib ketdi qandaydandir. Bo'ldi endi. Yana bitta ikkita urinishdan so'ng qani o'xshasa endi. Xo'sh. O'xshasanda o'xshasa agar zo'r bag bo'lardi. Lekin mototsiklda chiqsa bo'lardi. Bagidan bilmayman lekin. Chiqsa bo'lsa kerak bagida ham. Qani. O, qani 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 qani. U, qani? Va ko'rmay qoldimda. Lekin tepasiga chiqdim menimcha, tepasiga chiqdim. Qani yana bir marta. Xo'sh. Yana uzoqroqdan ketib. Aya, bunda tushib o'lib ketsam bo'ldi o'zi. Qani? Qani qani qani. U u u chiqdi. Ey, usholmay qoldim. Do'stlar, bu bak o'xshaydi ekan, men usholmay qoldim. Keyingi bakni ko'rganimda qani ketdi u. Qani keyingi bagimiz. Bu sumkani yo'qotish bo'lsa kerak. Instagramlarda ham rosa mashhur bo'lyapti. Ko'ryaptim. Qani? Sumka yo'qolarmikin? U yo'qolar ekan, yaxshi. Yo'qolib qoldi. Yaxshi. Biz ham qani tekshirib ko'rishga qani ketdi unda. Mana biroz uyga xolos. Qani? Xo'sh, sumkani yechamiz. Yechilmayapti. Xo'sh, narsalar tashlaymiz hozir. Qani? Keyin ko'chma javonga o'tkazib turib, yonidan keyin qani? Olaylikchi. Yo'q, bu bagimiz o'xshamadi. Bu menimcha fake. Yana bilmayman. Tekshirib ko'ringlar. Menda masalan o'xshamadi. Keyingi birini ko'ring, qani ketdik unda. O Pochinkida shunaqa joy bor, adashmasam. Pochinkida ekan. U shuni kirib olar ekan. Biz mana kelib oldik. Tepa sakrab turib. Voy. Bo'lmayapti. Bo'lmayapti. Sakrab turib tushib, qani qani. O, yo'q, kirmabdi. Yana bir marta urinib ko'ramiz. Voy, yo'q. Kim birinchisida o'xshagandek bo'ldi, uy. Yaxshi, qani qani. Yo'q. Yerda o'xshamayapti bu bagimiz ham. Qani, o sakrab turib, pastga tushib, o'tirib. Yo'q, o'xshamadi. Qani, yana bir marta tekshirib ko'ramiz unda. Sakrab turib, tushib, o'tirib. Uy, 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 uy. Mana tiqilib qoldi. Yo'q. Bu bagimiz bo'lmadi, menimcha. Sizlar tekshirib ko'ringlar, menda masalan bo'lmadi. Qani yana bir marta urinib ko'ramiz. Xo'sh. Qani, yo'q, bo'lmayapti. Nimagadir shunday qildi, lekin turib, o'tirib bo'lmayapti. Bo'lmayapti, bo'lmayapti. Yo'q. Bu bagimiz bo'lmadi. Nima bu ham olib tashlanganga o'xshaydi. Qani unda keyingi bagni ko'rgan ketdik. Keyingi bagimiz u qani tuyani osmonga uchirib yuborar ekanmi? Buni darrov qilib ko'rmasak bo'lmaydi menimcha. Qani biz ham tekshirishga ketdik unda. Mana shunaqa joylarga kelib oldik. Kichkina eventga kelib oldik. Qani ucharmikin, uchmasmikin? Qani, qani. Yo'q. Uchmayapti, burilib ketyapti qanday. Burilib ketyapti. Menimcha bu qiyin bo'lsa kerak. O'xshamayapti nimagadir. Shu burilib ketib qolyapti ya, to'g'riga. Chapga, o'ngga burilib ketib qolyapti, yo'q, bo'lmayapti. Orqaga ham yurmayapti. Yo'q, bo'lmayapti. Qani hech bo'lmasa chiqib boshqatdan qilib ko'raylik. Qani chiq endi, chiq. Chiq endi. Qani, qani, qani. Yo'q, turib qolyapti, tiqilib qoldi menimcha adashmasam. Yo'q, mana chiqyapti. Chiqdi, yo'q. Chiqdi, chiqdi. Yaxshi, chiqib oldi. Mana unda orqaga qaytib tekshirib ko'ramiz. Xo'sh. Yana qani, o, o, uy. Buyoqqa burilib ketib qolyapti bu. O'ngga, chapga burilib ketib qolyapti. Bu bag bo'lmayapti nimagadir. U qani, yo'q, bo'lmadi bu bag ham. Nimagadir bo'lmayapti. Yo'q. Qo'y, qachon bo'ladi buni? Qani, mana ezib ko'raylik. Yo'q, bo'lmadi. Qani yana urinish. Qani, qani. Xo'sh. Yana tiqilib qoldimi? Yo'q. Ha, yana tiqilib qoldi. Tiqilib qolyapti bu. Tiqilib qolyapti bu. Chiqish kerak, eplab seplab bu yerdan endi. Chiq endi, chiq. Tuya chiq. Xo'sh. Chiqdik, dedim, yana yoqqa kirib ketib qoldi-yu. O, yaxshi chiqib oldik. Qani yana tekshirib ko'ramiz. Qani. O, qani, qani. Voy. Voy, yo'q, bo'lmadi. Yana o'ngga, chapga olib ketib qolyapti. Qani. Nimagadir chiqmayapti. O, buyoqqa ketib qoldi. Qanaqa endi? Yana bir marta sinab ko'ramiz qani. O yo'q. Ye, yo'q, yo'q bo'lmadi. Unda keyingi bagni ko'rgan ketdi. Bu event ekan, daraxt ustiga. Shu o daraxt ustiga chiqib qolar ekan. Shu krisalar uchun normalli bag. Xo'sh, qani biz ham tekshirishga qani ketdik unda. Mana biz ham shunaqa joyga kelib oldik. Qani sakrab ko'ramiz unda. Ketdik. Xo'sh, qani qani. U o'xshadi bittada. Ye, tushib ketib qoldi pastga. Nimagadir pastga tushib ketib qoldi, lekin o'xshadi. O'xshadi lekin ko'rgan bo'lsangiz. Qani yana bir marta unda o qani. Yo'q. Nimagadir o'xshamadi. Qani yana bir marta. Qani qani qani. O yo'q, o'xshamayapti. Nimagadir o'xshamayapti mana personaj. Qani yana bir marta. O ana o'xshadi. Yo'q. Yana tushib ketyapti. Bu nimagadir tushib ketyapti bu. Bu tomondan sinab ko'raylikchi qani. Xo'sh. Qani qani. O yo'q, nimagadir bo'lmayapti bu bak. Nima boyagina bittada o'xshadi, bizda o'xshamayapti. Yo'q, o'xshadi, pastga tushib ketib qolyapti nimagadir. Yana qani unda. Qani qani qani. Hoppa. Yo'q, bo'lmayapti. Bo'lmayapti. Yana tekshirib ko'ramiz unda. Qani granata olib yuraylikchi, tez yuradi-yu. Qani qani. O yo'q, bo'lmadi. Shuncha urinishlardan ko'ra bo'lmayapti nimagadir. Qani yo'q. Bu bag ham o'xshamadi. Bizda hali oldinda ko'p baglar bor. Qani unda keyin bag tekshirib ko'rishga ketdik. Keyingi bagni Instagramda ko'ruvdim. Shunaqa joyda ichiga kirib ketar ekan. Buning uchun bizga velosiped kerak. Velosipedni ochib turib mana ochib turib endi ichiga olib kirib, shu sakrashni ezib turib, chiqishni ezib turib haydash. Ha, aytgancha agar bu video o'xshasa obuna bo'lishni unutmang. Qani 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 haydashni ezib turib. O qani qani. O ana o'xshadi. Demak siz menga obuna bo'lishingiz shart. To'g'ri kerak. Chunki boya obuna bo'ling deb aytganman. O'xshadi bu bagimiz. O'q o'tamiz. Yo'q. Ha, o'tar ekan. O'q o'tar ekan. Bu yerdan qanday chiqib ketamiz degan savol uchun mana bu yerdan shunday yugurib chiqib ketsanglar bo'ldi, mana yugurib chiqib ketasizlar. Keyingi bagni tekshirib ko'rishga unda ketdik. Keyingi bag ham mana uyda bo'ladi. Bu molta. Molta, xo'sh. Zinapoyaga otsak agar, xo'sh, mana zinapoyaga otsak, xo'sh. Birinchi qavatga otsak, to'g'ri, mana zinaga otsak, mana qo'yib qoladi. Shuni hozir biz otishni o'rganamiz. Buning uchun biz shu moltani mana men ko'rsatgan joyga otish kerak mana. Ha, aytgancha agar video yoqqan bo'lsa, obuna bo'lishni unutmang. Sizlar bilan Old Ballo. Xayr, sog' salomat bo'ling. Keyingi videogacha ko'rishguncha.